Layla, layla, layla. Zari. Ho. Ano amaki otdi-yu. Xo'sh. Hozir kelib, uchurumga araq ichib ketadi, ko'rasan. Sen qayerdan bilasan? Bilaman, dema. Garov o'ynaymizmi? Nima? Aga, mana shu odam uchurumga araq ichsa, $50 qarzimdan kechasan. Agar uchurumga ichmasa, men $50 emas, $100 beraman. Assalomu alaykum, keling. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Doimgidek 3 ta aytamiz, amaki. Uchurumga. Xo'p. Rahmat, sog' bo'linglar. Amaki, siz doim uchurumga ichardingiz kelib. Nima bugun 2 rumka ichib o'tiribsiz? Men mam qiz bilan garov o'ynab o'tiribman. Ukam, men Afg'onda xizmat qilganman. 3 ta og'ayni edik. Qozoq, qirg'iz, o'zbek. Biz bir-birimiz bilan ahdlashganmiz. Qayerda, qanday vaziyatda bo'lsa ham bir-birimiz uchun 3 ta rumkadan ichamiz deb. O'shaning uchun 3 rumkadan ichardim. Men endi hozir 2 ta ichyapman, ukam. Bandalik amaki. Amaki, xudo sabr bersin. Ayyo, hech kim o'lgani yo'q. Men o'zim ichishni tashadim. Laylo, laylo, laylo. Laylo, hamisha laylo.